Madine, qayerdasan? Uydaman Azzaki. Bugün uyimdagilar borishmoqchi edi sizlarnikiga. Nega? Bizikiga? Nima qilishadi bizikida? Buncha ko'p savol berasan, pichqoyim. Nega borishardi? Sizlarnikida bir gul bor ekan. Shuni bizni bog'ga ko'chirishmoqchi. Endi tushungandirsan. Ashoba TV kanali. Shunaqa. Ha aytgancha. Menga qaragin, sovchilar kelganida yana sen ham kirib o'tirolmagin yoniga. Yana aynib qaytib ketishmasin. O'zi zo'rg'a jo'natganman. Ey, boring jinni voy. Azaki, kimdir keldi, keyinroq o'zim telefon qilaman, xo'p? Ishga qaravering, maylimi? Xo'p, mayli. Gaplarim esingdan chiqmasin, ha? Yerga qarab turgin. Xo'pmi, gulim? Xo'p, xo'p, bo'pti. Azaki ham aytganidek, uydagilar kelgan ekan, kutib oldik. Madina, qizim choy olib kel. Bo'la qol. Xo'p, oyjon mana hozir. Choy olib kirganimda Azakaning onasi meni yuz ko'zlarimdan o'pib, boshimga ro'mol o'rab, bo'ynimga zanjir taqib, muloyimgina jilmaydi. Men uyalganimdan qizarib, xonadan chiqib ketdim. Bir ikki kundan so'ng Azakam bilan ko'rishdik. Ha, pichqoy. Endi bu yog'iga to'y ekanda. Ha. Nima ha? Xursandchiligingdan tilingni tishlab oldingmi? Gapirsang-chi. Ha. Bu yog'i to'y. Xursandchiligimdan emas. Yoningizda turganimda tilim aylanmaydi, o'zi bilasiz-ku. Ha. Ha aytgancha, o'zi senga bir gapni aytgani chaqirgandim. Bilasan, to'y xarajatsiz o'tmaydi. Shunga men to'ygacha chet elda ishlab kelmoqchiman. Ey, yo. Chet elda nima qilasiz? Shu pulni shu yerda ham topsa bo'ladi. Yo, bormaysiz. Lekin men tabiatdan qaysar bo'lganim uchun orzu havasni bahona qilib, aytganimdan qolmay Rossiyaga jo'nab ketdim. Borganimdan so'ng 1-2 marta telefon qilib, Madinaga yaxshiligimni, ishlarim joyida ekanligini, yana 2-3 oy ishlaganimdan so'ng uni dang'illama to'y qilib, o'z uyimga olib ketishimni, hali hammasi yaxshi bo'lishini aytardim. Nimadir bo'ldi-yu, Azzaga telefon qilmay qo'ydi. Uydagilarning ham, meni ham ko'nglim g'ash tortib, kun sanay boshladim. Ichimni it tirnardi. Oradan 4 oy o'tdi-ki, mana Azzagadan darak ham yo'q. Bu orada Azzagani onasi g'amdan ado bo'lib, o'zini oldirib kasallanib qoldi. Farzandog'i ado qilgandi onishorlikni. Bir kun uyda bo'lsa, 3 kun shifoxonada bo'lardi. Men esa Azzagani onasiga dalda bo'ldim. Har kuni uni ko'rgani, holidan xabar olgani shifoxonaga borib, chalg'itishga urinardim. U Azzagani umid bilan kutardi. Uyimdagilar ham meni ahvolimni ko'rib kuyishar, lekin menga hech narsa deyisholmasdi. Oxiri ular meni yonlariga chaqirib, vaziyatni tushuntirishdi. Meni dadamni do'stini o'g'liga uzatmoqchi ekanliklarini eshitdim u yig'lab yubordim. Azzagani shunchalik sevardimki, undan xayolan ham kech olmasdim. Dadamni esa dadam ulardan bir umrga kechishimni so'rayotgan edilar. Qizim, sen ham bizni tushun. Hech qaysi ota-ona farzandini baxtsiz bo'lishini istamaydi. Shu qatorda qiynalishini ham. Aziz Nunut, Xudo biladi, u tirikmi, o'likmi? Tirik bo'lsa qani, qayerda yuribdi? Bu gaplardan keyin tuni bilan yig'lab chiqdim. Shu lahzada Azakamdan ham nafratlandim. Dadamga qancha qarshilik qildim, ammo bari bekor ketdi. Dadam o'z aytganlarini qilib, meni do'stlarining o'g'liga fotihalashdi. Lekin u yigit bilan biror marta gaplashmadim ham, ko'rishmadim ham. Xudodan ilinch istab Azzagani kuta boshladim. Har lahza mo'jizadan umid qilib yashardim. Azzagadan esa mana 5 oydirki darak yo'q. 3 haftadan keyin to'y qizim. Bugun to'yni belgilab ketishdi.
Onamning shu gaplari meni orzularimni havoga sovurdi. Tinmay yig'lardim. Yig'lab-yig'lab uxlab qoldim. Tongda uyg'onib telefonimga qarasam, bu SMS'ni o'qidim, ko'zlarimga ishonmasdim. Tug'ilgan kuning bilan, pichqoyim. Baxtimga sog' bo'lgin. Meni kut. Yaqinda boraman. Men xursandligimdan yig'lab yubordim. Sevinchim ichimga sig'masdi. Uning bu xabarini birinchi bo'lib uni kasalayotgan onasiga yetkazdim. Men bir tarafdan xursand, bir tarafdan xafa edim. Chunki yaqinda mening to'yim edi. Taqdir har qadamda insonni xohlagan sinov bilan sinarkan. Men ham shunday sinovda toblanayotgan edim. To'yimga 2 kun qolgandi. Begona raqamdan menga qo'ng'iroq bo'ldi. Telefonni ko'targan edim, birdan "Men keldim, Madina. Ko'rishaylik. Seni juda sog'indim." Go'shakni ko'targanimdan buyon bir og'iz ham gapirmasdan tinimsiz yig'layotgandim. "Ko'rishaylik" deganida yo'q demadim. Bir soatdan keyin aytilgan joyda ko'rishdik. Nigohlar to'qnashdi. Uzoq vaqt unsiz gaplashdik. Ancha vaqt yonma-yon o'tirdik-yu, lekin bir og'iz sado chiqmadi. 2 kundan keyin to'yim. Zo'rg'a shu gapni aytdim. Aslida Zakiga aytadigan gaplarim bir talay edi-yu, lekin mendan chiqqan so'z faqatgina shu bo'ldi. Meni kechiring. Xohlamagandim, lekin yig'lagancha xayr deb uyga qaytib ketdim. Ichimga chiroq yoqsa yorishmasdi, ammo ilojsiz taqdirga ko'ngandim. Ertasi kuni to'y. Men ichimdan shu bemanigarchiliklar tugashini, hammasi bir tush bo'lib chiqishini, uyg'onsam hammasi barham topishini ichimdan xohlardim. Afsuski, shu lahzada to'y boshlandi-yu, meni olib ketgani kuyov kirib keldi. Men bir marta ko'rmagan, gaplashmagan insonimga shu kunda ham qarashni xohlamadim. Boshimni ko'tarib kuyov ham boqmadim. O'zimni yerdan uzmasdim. Kuyov uzatgan alvon rangli qip-qizil bo'lib cho'g'dek yonib turgan atirgullar nolar ekanman. Ichimda ustimdan kulgandek olib kelgan gulinichi deb undan nafratlanib ketdimu, o'zimni bosdim. Axir bu gullar sevgi ramzi edi. Qizil atirgullarni yoqtirishimni Azzaki bilardi. Taqdir hazili ustimizdan kulayotgandek bo'ldi. Xo'rligim keldi. Gullarni qo'limda tutarkanman, xuddi Azzaki yonimda turgandek his qildim. Menga bu qizil gullar kun bo'yi hamroh bo'lishini o'ylab esa, gullarni mahkam bag'rimga bosib jilmaganimni ham sezmay qoldim. Gullar yoqdimi, pichqoyim? To'p urgandek seskanib yonimga qaradim va qo'limdan tutib turgan Azzakani ko'rib hayratda qoldim. Nima bo'layotganini tushunmasdim. Xuddi Azzaka qochib ketadigandek uni qo'llaridan mahkam tutib oldim. U judda ham xursand edi. To'y o'tdi. Nimalar bo'lganiga aqlim yetmasdi. Hammasini Azzakadan so'rab oldim. Azzakaning aytishicha, men 2 kundan keyin to'yim deb aytganimdan so'ng bo'lajak kuyov bilan Azzaka ko'rishibdi, vaziyatni tushuntiribdi. U esa bizga baxt tilabdi. Men Azzaka bilan hozirda juda ham baxtli emas. Azzakani onasi ham tuzalib qoldi. Baxt bu orzularga yetmoqlik emas. Zero orzularning karvoni uzun. Baxt bu armonlardan ketmoqlik emas. Armon yurakdagi yechilmas tugun. G'amlarda yuzi yorug' turmoqlik baxtdir.
ikki oyog'ingda yurmoqlik baxtdir. Shohona saroyda yolg'izlik emas, tenginglar kulbada bo'lmoqlik baxtdir. Sabr qilsiz, sizga avvalgidan ham katta baxt beradi Alloh. Hammaga atalgan baxt bor, bunga ishoning. Faqat bunga chiroyli sabr kerak. Sizlar bilan Eldor Usarov va Zulish Atmos bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat.